siz bu filmni ko'rgan bo'lishingiz kerak Sher yurak 1995 yilda aktyor va rejissyor mel gibson tomonidan suratga olingan tarixiy drama gibson angliya qiroli edvard ga qarshi shotlandiya mustaqilligi uchun bo'lgan urushda shotlandlarga boshchilik qilgan jangchi uilyam vollos rolini ijro etgan filmda uning bolalikdan to qo'zg'olon rahbari bo'lgungacha o'tgan shaxsiy sarguzashlari va shotlandiyani ingliz kuchlariga qarshi birlashtirish tasvirlangan sheryurak filmi bir ming to'qqiz yuz to'qson oltinchi yilda naqd beshta akademiya mukofotiga sazovor bo'lgan bundan tashqari eng yaxshi rejissyorlik uchun oltin globus mukofoti eng yaxshi rejissyorlik uchun bafta mukofoti bosh roldagi erkak aktyorning ajoyib ijrosi uchun ekran aktyorlar gildiyasi mukofotiga sazovor bo'lgan film shuningdek shotlandiya tarixi va madaniyatiga bo'lgan qiziqishni orttirdi eng mashhur ibora esa o'sha ozodlik biroq yurak tarixiy noaniqliklari uchun tanqid qilingan filmda tasvirlangan voqealarning aksariyati bo'rttirilgan yoki dramatik effekt uchun butunlay to'qib chiqarilgan bundan tashqari William uilyam volsning oliyjanob qahramon sifatida tasvirlanishi tarixchilar tomonidan uning erkinlik himoyachisi emas balki qudrat va boylikka intilayotgan sarkarda bo'lganligini ta'kidlagan qarashlar ham mavjud xulosa shuki o'z kinosida o'zi bosh rolni o'ynashni ahad hayim o'ylab topmagan